Assalomu alaykum, akalar, hammanglar sog' salomatmisizlar? Bugun 4-mart. Hammanglarga mana baqlajonni tavsiya qilaman. Baqlajon, xudo xohlasa, gullashga kelyapti. Shoxlari yetarli, o'ziga yarasha, mana, chiroyli. Kim eksa, xudo xohlasa, kapaga chiroyli pulga sotadi. Hammaga chiroyli, qop qora, ingichkasi chiroylidan. Biz "Banani" deb nom qo'yganmiz, bananga o'xshaydi, "Banani" deb nom qo'yganmiz. Pachkadan olingan urug', ishonchlik. Ekadiganlar bo'lsa, aloqa chiqsanglar: 97lik 272 73 13. Ne'matjonman, hamma taniydi buni, mahallam hamma mendan urug' oladi, hamma biladi buni. Mana, akalar, pokiza, ishonchlik. Mana, akalar, ko'chatlarimiz chiqib ketishni boshladi. Mana, ko'chatlarimiz tugadi, lotolar ozgina qoldi. Kimga kerak bo'lsa, aloqa chiqinglar. Mana, ozgina nima qoldi, mana, chiqib ketyapti hammasi.